21-asr odamlari texnologiya taraqqiyot cho'qqisiga chiqqan davrda hayot kechirmoqda. Insoniyat hatto boshqa sayyoralarga ham parvoz qila boshladi, ammo haligacha tarixni o'rganish va kitob mutolaa qilish o'z qadrini yo'qotmagan. Kuni kecha Shahrisabz shahar hokimligi tomonidan ishchi guruh hamda jurnalist va blogerlar ishtirokida media tur tashkil etildi. Guruhning ilk manzili yangi ochilgan axborot kutubxona markazi bo'ldi. Faoliyatiga hali bir oy bo'lmasa-da, markaz 13 mingdan ortiq kitobxonlarga hamda 28 mingdan ortiq asarlarga ega. Kitobxonlarimiz soni hozir kundan kunga ko'payib bormoqda. 14 mingdan ziyod kitobxonlarimiz bor. Har kuni maktablardan, aholi, mahallalardan tashrif buyurib, har xil kitoblarni bizdan so'rab, nima desam, bizlarda hozir tinchimiz yo'q. To'g'risi, biz bundan juda ham xursandmiz. Avvalambor davlatimiz, prezidentimizga ming rahmat. Xalqimizni kitobxonlikka yana bir bora qaytardilar. Kitobxonlik avvalambor qush uyasiga kurganini qilar deydi, oiladan boshlanadi. Oilada biz kitobxonlikni kengaytirsak, bizni bolalarimiz shunga qarab, bolalarimiz ham kitob o'qiydi. Mana shu kitobimizga Shahrisabzga ijod etilgan ijodkorlarni, ijodkor ayollarni bayozda bayon etilgan. Biz xohlaymizki, tumanimizga ijod etayotganlarimiz bilan ham yoshlarimiz tanishsa. Tadbir ishtirokchilarining navbatdagi manzili shahar ichida barpo etilgan qabriston bo'ldi. Bu yerda 300 nafar yahudiy millatga mansub aholi vakillari olamdan o'tgan yaqinlarini xotirlash uchun jam bo'lishdi. Marosim davomida Isroil, Amerika va dunyoning turli davlatlaridan kelgan yahudiy din vakillari, fan, madaniyat, iqtisodiyot, ta'lim sohasida faoliyat yuritayotganlar uchrashuvda ishtirok etdi. Mağazın Amerika'ya yaşamıyorum. Amerika şehirden bize 95. yıl Amerika'ya göçüp gittik. Hacı Hondi'nin numarasıydı. Bize hiç numara yok. Yamalı kurganımız yok. 1960 yılında bize tokul bulsun. Hatunlik bulduk, balalik bulduk. Yani bize şahsadan yamalı kurganımız yok. Ben bir 10 Mart'a gelip gittim. Şehirde bana akıvukalarım var. Ben cüda kursam ki, hürmatlarımız varken Amerika din numara... Cahon nimalariga mana shuni obodon qilib shular tinch yotsin, oqibatlari obod bo'lsin. Biz sog' bo'laylik, salomat bo'laylik, bedard bo'laylik. Rahmat sizlarga. Shu obod bo'laylik, do'stlik, do'st bo'laylik. Do'stligimiz uzilmasin. Dunyo tinch bo'lsin, borib kelishimiz uzilmasin. Kun davomida ijtimoiy tarmoq vakillari va ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirokida matbuot anjumani ham tashkil etildi. Barcha tuman shaharlarda joriy etilgani kabi Shahrisabz shahrida ham mavjud 40 ta mahallalarda demak hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faollari joriy etilib, yangidan mahalla instituti tashkil qilindi. Samarali jihati shundaki, o'sha hukumatimiz tomonidan bu sohalarga yaratib berilgan imkoniyatlarni to'g'ri joriy etilishi, o'sha aholini bandligini ta'minlab ularni belgilangan tartibda tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tkazib faoliyat yuritishi qaysidir ma'noda shahrimizda mahalliy byudjetini boyitishga ham o'zini ijobiy ta'sirini o'tkazib kelyapti. Shahrisabz shahri o'zingizga ma'lum qariyb 70 ga yaqin tarixiy obidalarimiz bor. Bugungi kunda mahalliy turizmni rivojlantirish hamda xorijdan turistlarni jalb qilish uchun turistik operatorlar bilan yaqindan ishlashni yo'lga qo'yganmiz. Ekranda ko'rinib turgan ko'rkam uylar Shahrisabz shahrida. Soha vakillari 2021 yil may oyidan qurilish ishlari boshlangan 4 ta 16 qavatli uyning qurilish jarayonlari bilan tanishdi. Bu 16 etajlik uylarimiz 96 xonadondan iborat. Har bir xona 54 48 shu kvadratlardan. Har bir kvartiralarimiz uydagi gaz kirganidan o'zining narsalarini olib kelib bemalol yashashga holat bo'ladi. Sinabog mahallasi hududida joylashgan ushbu obyektda 300 dan ortiq ishchi xodimlar ishlaydi. 384 xonadonga mo'ljallangan majmua 2023 yil to'liq bitkazilib, aholi vakillariga foydalanishga topshiriladi. Uy qurish va to'y qilish hayotning mazmuni bo'lib qolgan. Shu kabi shinav va chiroyli xonadonlar albatta xalqimizga yarashadi.